Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz she'rsevar, kitobsevar do'stlarim, birodarlarim, sizlarga o'qiydigan she'rimiz hunar. Bilgan ishingni qil, yayraysan bolam. Hunaring ortidan yashnaysan bolam. Maqsadingga yetib sayraysan bolam. Bilmagan ishingga aralashmagin. U ishdan bu ishga sira shoshmagin. Bilgan hunaringda rohat o'zgacha. Erk, jur'at, matonat, toqat o'zgacha. Ishtahalar karnay, ovqat o'zgacha. Bilmagan ishingga aralashmagin. U ishdan bu ishga sira shoshmagin. Hunaringdan kelar tutday baraka. O'tkazasan to'ylar, ehson, maraka. Og'ir emas sevgan hunar yurakka. Bilmagan ishingga aralashmagin. U ishdan bu ishga sira shoshmagin. Yodingdan chiqarlar ushbu yodingdan chiqarma ushbu fandimni. Hikmat bil ikki satr ushbu pandimni. Aytdim boshdan o'tgan oshkor dardimni. Bilmagan ishingga aralashmagin. U ishdan bu ishga sira shoshmagin. Alloh sungan hunar saodat bo'lar. Hunarga muhabbat sadoqat bo'lar. Hunaringdan el yurt gul obod bo'lar. Sevgan hunaringga mahkam bo'l farzand. Har yerda martabang zo'r baland bo'lar. Inshaalloh, inshaalloh, yo Alloh. Sevgan hunaringga mahkam bo'l farzand. Har yerda martabang zo'r baland bo'lar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu.